Well, there are a number of reasons. One is Syria. Bir necha sabablar bo'lishi mumkin. Ulardan biri Suriya. Doish yaqinda bayonot chiqarib, biz hech qachon kechirmaymiz va unutmaymiz degandi. Chunki Suriyada Rossiya harbiylari va havo kuchlari Doishga qarshi urushmoqda. Amerika ham bu guruhga qarshi urushayotir. Ikkinchidan, Afg'onistonda toliblar Doishning Xuroson qanotiga qarshi urushmoqda. Bu Doishning bir bo'lagi. 2022-yilning september oyida Doish Rossiyaning Kobuldagi elchixonasiga hujum qilgandi. Ular rus hukumatini toliblarning ittifoqchisi deb biladi. Toliblar esa Doish dushmani. Bundan tashqari, Doish o'sha mintaqadagi bir necha davlat hukumatlari bilan turfa sabablarga ko'ra qaslashgan. Uchinchi sabab esa, yaqin o'tmishda Rossiya Federal Xavfsizlik Xizmati mamlakatdagi jihodchi guruhlarga qarshi amaliyotlar o'tkazdi. Albatta, Rossiya Ukraina bilan urushga kirgan rasman maxsus amaliyot deydi buni. Ammo buning nomi urush. Kremlning asosiy e'tibori ham shunga qaratilgandi. Bu yerda so'raladigan savol shuki, Rossiya urushga ko'proq e'tibor berib chalg'ib qoldimi? Eslasangiz, ikki haftacha avval Amerika bu kabi hujumdan ogohlantirgandi. Ammo Rossiya buni tashviqot deya rad etdi. Aftidan Amerikada ma'lumot bo'lgan va uni Rossiya bilan bo'lashgan. Rost, ikkala davlat bir-birini xushlamaydi. Ammo shunda ham bu muhim ma'lumotlar Kremlga yetkazilgan. Kreml buni rad etgan. Hozir anglashilishicha, bu xavf haqidagi ogohlantirish jiddiy bo'lgan.